Zabardast otalarning shir yurak o'g'lonlari bugun safda barchani havasini keltirayotgani rost. Vatanga bo'lgan mehr muhabbatini yuragiga jo qilib, yurt daxlsizligi yo'lida qasamyod qilayotgan bu yigitlarning ko'zida yongan shijoat milliy armiyamiz ishonchli qo'llarda ekanligini namoyon etmoqda. Erta tongdan Surxondaryo viloyatida joylashgan harbiy qismlarning biriga Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlardan kelgan 5000 dan ziyod muddatli harbiy xizmatchilarning ota-onalari hamda ularning yaqinlari tashrif buyurishdi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish joizki, mazkur matonat maktabida askarlar umum qo'shin bo'linmalari tarkibiga kiruvchi tank va piyoda qo'shinlari, aloqachilar, muhandis va sapyorlar ta'mirlash va moddiy texnik ta'minot guruhlarida tahsil olishadi. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasining 812 sonli qaroriga asosan endilikda bu yerdagi yigitlar harbiy ta'lim bilan bir qatorda aniq va ijtimoiy fanlarning 5 ta yo'nalishi bo'yicha 8 oylik tayyorlov kurslarida davlat tomonidan bepul o'qitish tizimida tahsil olishadi. Maqsad oliy ta'lim muassasalariga kirish istagida bo'lgan abituriyentlarni har tomonlama yetuk shaxs sifatida shakllantirishdan iborat. Yil yakunida esa o'zining tirishqoqligi, jasurligi bilan namuna bo'la olgan bu yigitlarga imtihon asosida oliy ta'lim dargohiga kirish imtiyozini beruvchi 50%lik yo'llanma ham taqdim qilinadi. Qisqa qilib aytganda, yuragida o'ti bor o'g'lonlar armiya saflarida ko'rib turganingiz kabi mardonavor ko'rinish kasb etgan. Bir yildan so'ng bu o'g'lonlar o'z mahallasiga kelajagi porloq, ilmli va dovyurak pahlavonlar bo'lib qaytishadi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar safiga kirar ekanman. Xalqimga, prezidentimga sodiq bo'lishga tantanali ravishda qasamyod qilaman. Sog'inch to'la nigohlar ila onalar saf tortib turgan mardu maydonlar orasidan o'z farzandini qidiradi. Ko'ksi tog', ko'ngli oq otalar faxr va g'urur bilan o'g'lining qasamyod qabul qilishini kuzatmoqda. Naqadar yoqimli lahzalar. Mana ularning ishonchi bo'lgan askar yigit ota-onasining istiqboliga peshvoz chiqdi. E'tibor beringa. Mana bu ayol bir emas, ikki askar yigitni mehr bilan kutib oldi. Buni qarangki, Qashqadaryo viloyatining Kitob tumanidan kelgan Numon aka hamda Dilfuza opalar uchun qo'shaloq bayram. Boisi egizak farzandlarning har ikkisi ham bugun askarlik libosini kiyishdik sharafga musharraf bo'lgan yigitlardan. Ularning 3-chi egizagi bo'lgan Zuhroxon ham mazkur tantanaga akalari Hasan Husan Roziqovlarni ko'rish umidi bilan tashrif buyurgan. Ko'tarangi kayfiyat asosida tashkil etilgan tantanali qasamyod tadbiri davomida muddatli harbiy xizmatga kelganiga endigina bir oy bo'lgan askarlarning jangovar chiqishlari yig'ilganlar uchun unutilmas taassurotlarga boy bo'ldi. Shuningdek, shartnoma bo'yicha xizmat qilayotgan harbiylarning o'rgatilgan itlari yordamida uyushtirgan sahna ko'rinishlar va kutilmagan vaziyatlarda yo'l tutishi lozim bo'lgan jangovar namoyishlari shu yerda yig'ilgan har bir fuqaroning qalbida vatanga bo'lgan muhabbat tuyg'usini yana bir oshirgan bo'lsa ajab emas. Bugun Surxondaryo viloyatida minglab botirlar ona tuproqni avaylashdik mas'uliyatli burchini ado etishga ont ichdi.